Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, assalomu alaykum hurmatli Oqtepa kanali obunachilari. Bugun biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahri Kamina chorva bozoridan bugungi video obzorlarimizni boshlaymiz. Albatta sizlardan like va подписка ni kutib qolamiz. Nimaga? Biz kiritgan videolarni shunaqangi birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Bugun 2026-yilning 1-marti. Barchalaringga bahor ayyomining birinchi kunlari muborak bo'lsin. Hafta kuniga yakshanba. Barchalaringga yakshanba tongi muborak bo'lsin. Boshlangan kunlaring fayzli va barakotli bo'lsin. Hurmatli do'stlar, mana shu ko'rib turgan novvoslarni chiroyli qilib obzor qilishga harakat qilamiz. Lochinbek, tuzimisiz? Necha puldan bordi? 29 ga 28. 29 millionga, bunisi 28 millionga berilmayapti. Albatta olingan ozgina yumalasa aqa-baqa sotiladi. Do'stlar, bemalol kommentariyada fikringizni qoldirib, boshqa qilinaveradi. Xudo xohlasa, Oxirgi aka. siz necha pul narx aytyapsiz bularga? Xo'p, ikkoviga 65 deyapmiz. Ikkoviga 65 million, albatta xayri bor. Ha, bor. O'zbek. Kimga shunaqa zal bo'lsa, aloqaga chiqishaversin. Telefon nomer bering. 91lik. 91lik 680 19 99 telefon raqamiga bog'langlar, albatta javob berishga harakat qiladi. Biz davom etamiz. Necha pulga bordi aka novvos? Ovoz 30 million. Qilishdi. Siz necha pul deyapsiz? 35 kami bor deyapti. Shundan keyin yopishmadi. Endi bozor. Ha. Hurmatli do'stlar, 35 million kami bor ekan, 30 millionga kirgan. Mana xullas zot novvosimiz. Mana do'stlar, Gerefortimiz. Hurmatli aka ukalar, mana boqilgan, albatta pul zaril olib chiqilgan, boshqa bo'lgan xullas. Ha. Telefon nomer bering aka. Sotib yuborasizmi? Gap yo'q. Biz davom etamiz. Shu ko'rib turgan mana semental novvosimiz 62,5 mingdan Trivesga taroziga berilmayapti. Novvosimizni bo'yi bemalol chiqadi. 35 plus. Xudo xohlasa, albatta shunchalik boqqan insonlarga rahmat. Barakalarni ham ko'rsataylik, mana shu yerda barakasi bo'lyapti. Mana 62,5 mingdan ber deyishyapti, berilmayapti. Do'stlar, Aka, zotga ham bo'laveradi. Narx zotga ham bo'laveradi. Telefon nomer bering. 77lik 77lik 310 310 88 12. nechi? 88 12. 88 12 telefon raqamiga bog'lanib turinglar aka ukalar. Ha, misol agar bu sotilib ketadigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bemalol 24 ga 7 telefon ishlaydi, xudo xohlasa. Ha, aka uka shunaqa zotga xullas semental qilib beringlar desalaring ham bu bolalarda постоянный bo'ladi. Mana do'stlar, ko'rishlari mumkin. Va janavor. Biz davom etamiz. Mirkamol, oldingizmi? Necha pul bo'ldi? Trivesga. Trivesgami? 62 mingdan mana 504 kilo chiqdi. Olganga, sotganga Alloh baraka bersin. Mana do'stlar. Juda ham chiroyli narsa. 504 kilo ekan. Mana o'sha novvosimiz. Mirkamol Xormen endi sotiladimi endimi? Ha, sotiladi. Foydasi bo'lsa sotiladi. Telefon nomer berib ketavering ukam. 97lik 97lik 628 628 31 20 sotilib ketdi. 31 20, ha, sotilib ketdimi o'sha? E, barakasi. Gap yo'q. Necha oxirini ayting? 31 20. 31 21. Telefon raqamiga bog'lansalar. Mana o'sha oyog'i yerga tegmabdi degani mana shu. Do'stlar, barakasini bersin. Abduqahhor, nima bo'ldi endi bu? 31,5. Berilmayapti. Tavakkal aka, charchamayapsizmi aka? Shunaqalardan bormi aka yana boqmalardan aka? Xullas aka ukalar, ha, shunaqa gibrid o'zimizni ola qora, yaxshi bo'ychanli mol oqtarib yurgan aka ukalar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 31,5 millionga berilmayapti. Bo'yi 1.35 40 atrofi bemalol. Xudo xohlasa xijolat qilmaydi. Telefon nomer bering aka. 94lik 94lik 236 236 76 76 96 telefon raqamiga bog'lansalaring, yo'q aka, olmayman, men sotaman deb telefon qilsa ham bo'laveradi. Kimdir shunaqalardan bo'lsa ham akalarga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa olinadi xullas. Qo'yam olinaveradi ehsonlarga so'ygani, albatta. Gap yo'q. Bozoringizni bersin aka. Zo'r. Oqtoyimiz nechi pulga bordi, hoji aka endi? 24,5. Bermadingiz. 24,5 ga. Arzon a? Yo'q. Arzonlab ketdi endi bozor. 24,5 millionga ketayotgan novvosimiz mana. Jonivor. Telefon nomer bering. 77. Yana bo'ladi a sizda bundan? Xudo xohlasa ko'p. 77lik 311 311 57 00. 57 00 telefon raqamiga bog'lansalar mana. Ha, novvosimiz. Ha, chiroyli. O'zimiz shu jaydari novvosi, lekin yaxshi. Shuni ozgina boqsangiz inshaalloh barakasini beradi. Juda ham zo'r. Aka, bozoringizni bersin aka. Xullas turidan bor. Mana mana akaniki hammasi. Oq tumshuq Qirg'iziston varianti. Mana 60 mingdan trivesga so'rayapti shunaqalarni. Qirg'iziston novvos boqadigan aka ukalar bemalol videoni ko'rib maza qilinglar mana. 60 mingdan bo'yi pastakkina yerga yaqin novvos. So'ysangiz ham maza qilasiz. Mana Umid akamiz olibdi. Qulluq bo'lsin aka. Mana necha pulga oldingiz aka? Egasi so'z necha pulga sotdik? Necha pulga sotdingiz aka? 29 millionga barakat. Xullas so'yiladi. So'yladi. 125 mingdan shu novvosimizni go'shi. To'g'ri, suveligu, lekin ha. Juda ham zo'r. Do'stlar, kommentariyada bemalol fikringizni qoldiring. O'zimizni shunaqa go'sht olmoqchimisiz? Marg'ilon kombinatiga kelsalar Umid akam kutib oladi. 120 mingdan ham bera oladi. 120 mingdan optimga beraverasiz. Go'sht qilib beraverasiz. Aloqaga chiqishaversin. Telefon nomeringizni bering aka. 5 7 07 78. 5 7 07 78. Sog' bo'linglar. 24,5 millionga berilmayotgan novvosimiz 25 million egalari so'rayapti. Mana. Qo'chini ochishga sizga mayli 5-6 mingga qaraganmiz. Baraka bo'lyapti. Nima qilmadingiz nima? To'g'ri. Yo'q, shunaqa yo'q. Ishlaring bitsin deb gapirdim. 700 mingga gap yo'q. Chiqdi. Bor baraka. Bor baraka. 24 million 700 mingga. Sotganga olganga Alloh baraka bersin. Do'stlar, haligida nomerini oldik, mana sotib. Yo'q, unaqami, unaqali Endi yo'q. 31 millionga hisob chiqqan. qora 29 million deyapti. 500 Qora. ming qo'yib mana. Biz davom etamiz. Qirg'iziston necha pulga bordi? Bermadi. 32 million. Siz necha pul deyapsiz? 35. 35 million. Tortib yuborsa kerak, xudo xohlasa. Do'stlar, hurmatli aka ukalar, 35 million mana. Voy jonivor, dumba savori orqalari. 35 million narx so'rashyapti egalari, 32 millionga berishmayapti. Telefon nomer berib keting shu joyiga. Kimga shunaqa novvoslar zaril yo'q, sotmoqchimisiz ham aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomer bering. 91lik 91lik 396 396 87 07. 87 07 telefon raqamiga bog'laninglar. Hammani chorvasiga Alloh mana bunaqa barakalaridan bersin inshaalloh. Biz davom etamiz. Barakasini bersin, sog' bo'linglar. Aka ukalar, semizlar tarafdan endi boqmalar tarafga o'tamiz. Albatta videolarimiz davomida xato va kamchiliklarimiz bo'lsa, albatta manzur tutasizlar. Biz kiritgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rmoqchimisiz? Albatta obuna bo'lish tugmalarini, qo'ng'iroqcha tugmalarini bosib qo'yinglar, do'stlar. Mana shu ko'rib turgan mana novvosimiz ko'zi bekiliq, chunki sho'q ekan, o'shaning uchun ko'zini baylab olib chiqishadi, do'stlar. Hormanglar bolalar. Tuzukmisizlar? Necha puldan narx aytyapsizlar bularga? Uchovsini. Savdo ko'rdimi? Necha pul qildi bozor? Uchovsini. Uchtasini 57 millionga berilmayapti. 75 million ozginadan kami bor, a xullas. 75 million kami bor. Kimga shunaqa boqma novvoslar zaril bo'lsa, katta novvosingizni so'yib bergansiz, xullas shunaqa baylamoqchimisiz? Ukalarimizni nomerini aytib ketamiz, aloqaga chiqib bemalol xarid qilaverasizlar. Mollarimizni bo'yi bemalol chiqadi. 1.25, xullas 20 plus atrofida. Telefon nomer bering. Xo'p. 90lik 90lik 780 780 88 88 46. 46 telefon raqamiga bog'laninglar. Mana shunaqalardan albatta qilib berishadi. Kasal kusali yo'q albatta, mana oyoqlari birinchi o'rinda mol olmoqchimisiz? Tumshug'iga, so'ligiga qaraysiz и oyog'iga qaraysiz. Oyog'i ishgan bo'lmasin, xudo xolasa chehra, birinchi o'rinda chehra. Mol o'zimdek qaraganingizda meni ol, meni olib ketib turadi mol. Biz davom etamiz. Sodiqjon nechi pulga bordi? Qo'ng'irimiz. Qo'ng'ir hali savdo bo'lgan yo'q. Nechi pul deyapsiz? 21 million. Mana do'stlar, 21 millionga boqma novvosimiz. Albatta Qirg'izistondan kelgan ekan, mana bu yerda nimalari ham bor ekan. Tamg'alari ham bor ekan. Ular nechi puldanga bordi? Nechi puldan? 50 bo'lsa bo'lmaydimi? Ikki jupiga? 50 ozgina kam bor. Xullas, mana boqma. Xullas, Qirg'iziston o'zimizni mahalliy zot, bu ham Qirg'iziston tamg'asi bor. Xullas, oq tumshuq. Aloqaga chiqaverasizlar. To'chbek telefon nomer bering. 95lik 813 73 72 telefon raqamiga bog'laninglar. Novvoslarimizni bo'yi bemalol 1.25 plus, xudo xolasa. Bo'ldi, hisob. Alloh chorvalarimizga baraka bersin. Biz davom etamiz. Nechi pulga bordi bu qoratoy? Bermadi. 22,5 million kami bor. Xullas bo'yi, boshqasi hamma yo'g'i joyida-yu, shu aybi ozg'inroq. Albatta bunga boqasiz, tiqasiz bunga. Do'stlar, mana ko'rishlarga oldidan. O'zingiz nechi pul deyapsiz? O'zimiz 25 deyapmiz, kami bor. 25 kam bor, 20 22,5 so'rashyapti. 22,5 savdo ko'rdi. Telefon nomer 77. 77lik 212 212 39 93. 39 93 telefon raqamiga bog'lansalaring, mana ovozimiz bir xil bo'yi, bir xil. Biz davom etamiz. Asilbek Greford 25,5 million savdosi bo'ldi. Qorachi sotildimi 22,5 ga? Do'stlar, mana 22,5 million. Xullas, shuni atrofida misol bemalol boqma olsalaring bo'ladi. 23 gacha ko'chadi, 24. YouTube ha. Greford 25,5 ko'rildi. Telefon nomer 94 634 36 06 telefon raqamiga bog'laninglar. O'sha albatta aytamiz-u, ayaqlar birinchi o'rinda ayaqqa, molni chehrasiga, et tumshuqlariga. Oq so'lak kelib, mol xullas xafa bo'lib, meni kechir degan holati bo'lsa, xullas qochaveringlar molni oldidan. Shunda o'sha kasallik sekin kelayotgan bo'ladi. Xudo xolasa bu mollarning chehrasi zakonni. Ro'za aka hormang. Bir xil o'sha nomer. Necha pulga bordi bu? 21 million. Bu 21 million so'rashdi. Hurmatli aka ukalar, mollarimizni bo'yi shu 1.25 plus albatta. Zo'r, biz davom etamiz. Ola bilan oq necha pulga bordi aka, hormanglar. Jupini necha pul? Qilishdi. Qirib bermadingiz. Siz necha pul deyapsiz? Siz necha pul deyapsiz? 24 dan, xullas 48 million kami bor, 42 million savdosi bo'ldi. Mana do'stlar, shunaqa oq variantlaridan, ola variantlaridan boqqan aka-ukalar bemalol videomizni ko'rib maza qilinglar, xudo xolasa. Nimaga manfaatli video qilyapmiz degan umiddamiz. Albatta reaksiyalarni qoldirib bemalol Oqtepa ko'rishlari mumkin. Ekran oldida tomoshabinlarga Alloh har nimalarini, chorvalaringga baraka bersin Alloh. Shu qimmatli vaqtlaringni ayamasdan ko'ryapsizlar, albatta Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Ramazon oyi bilan barchalaringni tabriklaymiz. Telefon nomer bering. Sotiladi. Sotilib ketadimi? Bozoringizni bersin. Biz davom etamiz. Mana Qirg'iziston novvoslar, va janivor. Mana do'stlar. Hurmatli aka ukalar, Qirg'iziston shved порода zaril bo'lsa, mana akalarni novvoslari xullas 30 milliondan kami bor deyishyapti. Telefon nomer bering aka. Telefon nomer bering. Nimaga? O'g'illanganmi? Ha? Misol kimdir olmoqchi bo'lsa telefon qiladi-da, nimaga u yaxshi deyapsiz? 94 307 79 90 telefon raqamiga kimga mana shunaqa lazali bo'lsa bog'lanaverasizlar. Hurmatli aka ukalar, Qirg'iziston shved порода zarilmi? Aloqaga chiqaverasizlar. Menimcha akalar Namangandan bo'lsa kerak. Hurmatli do'stlar, mana mollarni bo'yi o'sha 1.25, 1.20, 30 plus minus bemalol. Mollarni oldidan ko'rinish. Biz davom etamiz do'stlar. Albatta videolarimiz davomida like va подписка ni bosinglar. Biz kiritgan videolarni muntazam ravishda birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli aka ukalar, mana yana Qirg'iziston variantlarimiz. Necha puldan narxlar bularda? Bularni 26 dan ichyapti hozir. 26 milliondan. 21 milliondan narx pulga bersam bermadi. 21 milliondan. Hammasini. Hammasini bitta joyga bermadi. Bermadi. Bo'laveradi. Mol olasizlar yana? Olamiz. Telefon nomer bering. 94 240 94 240 44 40. 44 40 telefon raqamiga bog'lansalaring, ukamiz ko'proq ijtimoiy tarmoqlarda orada bunday qilib chiqib qoladi. Aloqaga chiqaverasizlar. Kimda shunaqa boqma novvoslar zaril bo'lsa akaga, ukamga aloqaga chiqaverasizlar. Kim qilyapti, o'zlaringmi? Ha. Ikkovsini. 58. 58 qilyapsizlar. Jupi 58 million qilyapti hoji aka. Bermayapti. Judayam zo'r. Endi kelmadimi kelmadimi? Oldinmi 1 million so'm? 59 ga ham bermadi xullas. Nima deymiz? Bir bo'lsa 50, 60 ga berib yuboradi jupini. 60 ga berib yuboradi. Tarozini oldida ozgina video qilamiz. Bu kelishdi. Molni baraka qiling, men sizga bitta gap aytaman. Necha puldan necha pulgacha tortilyapti aka mollar? Unisini men hali xabarini topganim yo'q, o'sha yerda kelishyapti. 58 dan 58, 62, 57 yarim xullas. Shunaqa narxlar bo'lyapti. Marg'ilon Kamina chorva bozorida. Hurmatli aka ukalar, albatta qo'limizdan kelganicha video qilyapmiz. Поддержка qilib turasizlar degan umiddamiz. Mana qo'ylarimiz tarozida. Sekin aka. Qo'ying, qo'ying, oyog'ingizni oling, shu. 108 kilo. 108 kilo. Necha puldan bo'ldi triveska? 85 mingdan. 85 mingdan. Alhamdulillah. Bo'ldi, bo'ldi, turib turaversin. 106 kilo. 106 kilo. 108, 106. Qarang, yana olyapti. Bu zo'r qo'y ekan. Ol o'sha. 106 yarim, 7 ga ham olyapti. 106 ekanda. 107, 107. Bo'ldi, bo'ldi. 107 kilo, 85 mingdan Treves kiloga 321 kilo. 85 dan hisob kitob bo'laveradi. Mana qo'ylarimiz. Alloh olganga sotganga baraka bersin do'stlar. Iloyim shunaqa qilib olib chiqaverasizlar. Qo'chqorlar juda ham chiroyli. Hurmatli tomoshabinlar, Kamina chorva bozoriga tuyalarimiz kelgan. Jizzax Zomindan tashrif buyurgan aka, tog'amiz Yormazordan, Yormazordan sa tog'a. Yormazordan kelgan tog'amiz, olib kelgan bularni. Ikkovsi ham erkak tuyalar. Erkak tuyalar. Narxini so'raylikchi. Hoji dada, nechi puldan bordi? 17 mi? 17 milliondan. Ha, berilmayotgan holati. YouTube'ga olyapti, nomerlar beringlar. 91 91lik 107 107 22 22 99 telefon raqamiga bog'laninglar. Kimga Oqtepa o'z, kimga shunaqa tuyalar zaril bo'lsa, ha, agar sotib yuboradigan bo'lsalar ham olib kelib beraverasizlar, ha? Shunaqa bilan shug'ullanasizlar, xudo xohlasa. Otlar ham bor, mol ham bor, qo'y ham bor. Xullas, tuyog'i bo'lsa bo'ldi. Qanaqa, ha, mol, tuya zaril bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ye. Emib qo'yma. Janavor. Nima deymiz? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta kanalimizda qolinglar. Kanalimizda mehmonlar, qo'ng'iroqchalarni, подписка tugmalarini bosib qo'yinglar. Biz kiritgan shunaqa videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahri Kamina chorva bozoridan bugungi video obzorlarimizni yakunlash arafasidamiz. Nima deymiz? Mana bu boshlangan bahor ayyomlarini birinchi kunlari albatta barchalaringni oilalaringga fayzi baraka olib kelsin. Boshlangan bahor ayyomi hammaga, xullas, zo'r adrenalinlarni olib kelsin inshaalloh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kanalimizda qolinglar. Inshaalloh barchalar bilan ko'rishlik Alloh nasib qilsin.